Jahonning eng nomdor brendlari jamlanmasidan tashkil topgan va o'z bag'riga 7000 xildan ortiq mahsulotlarni sig'dira olgan ishonch kredit savdo markazi tarmoqlari soni bugun yana bittaga ko'paydi. Endilikda mazkur savdo markazining 20-chi filiali ochilishi munosabati bilan go'zal Namanganning Chodak qishlog'i aholisi farovon hayot sari yana bir yangi qadam tashladi. Ishonchga kundan-kun hatto soatlar sayin oltin vodiyliklarning ishonchi ila mehrlari ham osmon qadar yuksalayotgani chin gap. Ishonch kredit savdo markaziga eski do'stlar qadrli, yangilari bo'lsa yanada yaxshi. Ayni pandemiya bilan bog'liq sinovli kunlarda davlatimiz rahbarining shunday sharoitda ishlashga va yashashga o'rganishimiz kerak deb bergan daldalari ishonch kredit savdo markazi tashkilotlarga yanada katta kuch berayotgani e'tiroflarga loyiq. Bu borada farovon hayot sari shiori bilan qadam tashlovchi uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan ishonch kredit savdo markazi asoschilari hamda uning ahil jamoasi yaratilayotgan kichik bir imkoniyat e'tiborlar markazga olinayotgan nozik sharoitlardan samarali foydalanishga har nafas tayyordirlar. Buni qarangki, ishonch hatto o'z mijozlarini ulug'vor tog'lar qo'ynida ham topmoqda. Aynan 20-chi filialini Namangan viloyatining Pop tumani hududiga kiruvchi go'zal tog'lar bag'ridagi Chodak qishlog'ida ochilgani fikrimizga isbot. Ishonchga odamlar kelmaydi, ishonch odamlar orasiga kirib boradi. Mana ko'rib turibsiz, Pop tumani aholisi va chodakliklar uchun ham o'z xizmatlarini ko'rsatishni boshlagan savdo markazining tantanali ochilish marosimida ezgu niyatlarga asoslangan harakatlar baroridan kelsin deya niyatlar qilindi. Xalq duolari albatta ijobatlidir. Inson salomatligi bu oliy ne'mat. Sanitariya va gigiyena qoidalariga amal qilgani holda yangi savdo markaziga qadam qo'yildi. Ishonchga kirar ekansiz, turli xildagi mebellar to'plami, maishiy texnikalar, zamonaviy telefon deysizmi, uy ro'zg'or buyumlari-yu sport anjomlari barchasi siz uchun. Bolalar mahsulotlari, avtomobil aksessuarlari, qurilish materiallari va boshqa turdagi 7000 xildan ziyod mahsulotlar ham ishonchning asl ishonchlaridir. Chodak o'zi bu tog'lar orasidan joylashgan, viloyat markazidan 120 km, tuman markazidan 50 km ichkarida ukan. Endi odamlarimizni mana shu kredit olish masalasi juda muammoda bizda. Masalan, bankka borish yoki bo'lmasa, ayniqsa ishonchdan ro'zg'or uchun, ayniqsa to'y qilayotganlar qizlari uchun narsa olishda yo Qo'qonga, yo mana Farg'ona, Namangan, Pop, Chustga borishimiz kerak. Shaxsan men o'zim borib, Chustdan farzandim uchun, qizim uchun mebel, xonadonim uchun xalajinlik Chustdan olganman. Har oyda borib Chustga to'lov qilib kelardim. Mana hozir yaxshi bo'lgani, birinchidan mana shu yerdan to'lovni amalga oshiryapman. Ikkinchidan tog' orasidagi qishloqda bu narsaning ochilishi bir mo'jizadek gapda bizga. Hamma xursand, mana ko'rib turibsiz, hamma ko'taringki kayfiyatda, hamma xursand. Hattoki yosh bolalar ham havas uchun qiziqib kiryapti. Biz juda xursandmiz. Shu ishni tashkil qilib bergan ishonchga rahmat. Mana biz xudo xolasa 20-chi filial ekanmiz. Ishonamanki, ishonchli filiali iloyim 100ta bo'lsin, 200ta bo'lsin, chunki xalq manfaati uchun xizmat qilishyapti. 10 yillik mukammal tajribaga ega savdo markazi xodimlari raqobat bozorida toblanib borayotganliklari yutuqlarning bir bo'lagidir. Avvalo mijozlar manfaati o'ylangan ishonchining yana bir jihati shundaki, istalgan turdagi mahsulotlarning muddatli to'loviga atiga 15 daqiqa kifoya. Birgina fuqarolik pasportingiz bo'lsa bas. Yana bir qulaylik sifatida xizmat ko'rsatish va servis faoliyatini ham aytib o'tish joiz. Chunki hozirgi texnika zamoniga hamohang ish yuritayotgan savdo tarmog'idan siz onlayn tarzda uyda yoki boshqa manzildan turib ham mahsulot xarid qilish ke buyurtma berishingiz va to'lovlarni ham masofadan turib amalga oshirishingiz mumkin. Qaytgandek, tanlagan buyumingizni 24 soat ichida aytgan joyingizga yetkazish, o'rnatish va tushuntirish ishlari malakali mutaxassislarimiz tomonidan mutlaqo bepul tarzda amalga oshirilishini ham ta'kidlab o'tish kerak. Bu yil o'zining 10 yilligini nishonlayotgan Ishonch kredit savdo kompaniyasi mana bugun Chodakda o'zining 20-chi filialini ishga tushirdi. Chodakliklar ushbu ochilishimizni juda katta bayram sifatida qarshi olishdi. Sababi ushbu hududda bunday savdo markazi birinchi marta ochilmoqda. O'ylaymizki, savdo markazimiz, sotuvdagi mahsulotlarimiz, mijozlarga ko'rsatilgan xizmatlarimiz va qulaylik imkoniyatlar bu yerning aholisiga albatta ma'qul keladi. Ishonch kredit savdoning tarmoqlari ko'payishi natijasida nafaqat aholiga qulayliklar yaratilmoqda. Qolaversa, bundan tashqari ko'plab ishsiz yurgan aholi qatlami muhim ish o'rni bilan ta'minlanmoqda. Eng quvonarlisi, bandligi ta'minlangan aholi qatlamining asosiy qismi yoshlardir. Kollejni tamomlab, Ishonch kredit savdo markazida ish boshladim mana. Mana bu yerda forma bilan ta'minlashar ekan. Alohida jihatga olinadigan tomoni bu yerda
xodimlarni o'qitilar ekan, treninglardan o'tkazib, keyin ishga qo'yishar ekan. Bu yerda quvonarli jihati shundaki, bu markaz ishga tushishi bilan nafaqat men, balki mendan tashqari ham ko'plab yoshlar ish bilan ta'minlandi. Rivojlanib borayotgan yurtimiz hayotiga mos ravishda faoliyat olib boruvchi markaz butun vodiyning har bir nuqtasida o'z tarmog'ini ochishni reja qilgani bois, shu kunlarda Andijon viloyatining Buloqboshi va Baliqchi tumanlarida istiqomat qiluvchi aholiga ham xizmat ko'rsatishni boshlaydi. Shunday ekan, hurmatli mijoz, har turli aksiyalar bilan sizga eng yaxshilarini ilinuvchi ishonch kredit savdo markazi bilan hamkorlik qilsangiz, aslo yutqazmaysiz. Chunki ishonch hamisha yoningizda. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan ishonchga ishonib borayotgan mijozlarga hamisha eng yaxshilarini tortiq etuvchi mazkur savdo markazi bir necha kunlardan so'ng yana o'z mijozlarini xushnud etadi. Chunki yangi haftada ishonch kredit savdo tarmoqlari soni ko'payadi va farovon hayot sari qadam tashlagan jamoa yana shaxtam qadamlar bilan yurishda davom etadi.